Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan birinchi darsimizni boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin sizlar bilan bir voqea bilan bo'lishmoqchiman. Men rus tilini 1.5 yildan beri onlayn tarzda o'quvchilar bilan ishlayman. 6 yildan beri esa faqatgina offline, ya'ni o'quvchilarni ko'rib birgalikda dars o'taman. Mana shu onlayn o'quvchilarim orasida bittasi bilan уже 10-15 darslarga kelib qoldik. Bu joyda biz ot so'z turkumiga keldik. Men unga savol berdim. Ot so'z turkumi nima? Ot so'z turkumida yana kelishiklar bor, sonlar bor. Mana shu haqida ma'lumotga egamisiz? Bilasizmi desam, u menga o'zi ot so'z turkumi nima degani, o'zi men uni ham bilmayman, kelishik degani nimani tushunamiz deyapti-da. Bizlarni o'rganayotgan uslubimiz hozirgi erkin uslub hisoblangani sababli biz shu ikkita tildagi qonun qoidalarini tarjimasi bilan bilishimiz shart. Siz rus tilini o'rganishingiz uchun o'zbek tilidan nimalarni bilishingiz shart. Biz sizlarga erkin uslubida darslarni boshlashimiz uchun siz avvalambor ikkita tilda mana shu qoidalarni bilib olishingiz kerak. Shuning uchun bugun men sizlar bilan o'zbek tili qonun qoidalarini takrorlab o'tmoqchiman. Sizlarga men misol ko'rsatib o'tmoqchiman. Demak, siz marafonga yugurgani chiqdingiz. Agar siz to'g'ri nafas olish qoidalarini bilmasangiz, qaysi tezlikda, qay darajada yugurishni bilmasangiz, siz 100 yoki 200 metr o'tgandan yugurib o'tganingizdan so'ng finishga yetib bora olmaysiz, chunki charchab qolasiz. Rus tilini o'rganayotganimizda ham hozir ona tildagi qoidalarimiz bizga shunchalik muhim. Mana shu qoidalarni o'rganib olganimizdan so'ng bir-biriga tarjima qilib, solishtirib o'rganishni boshlaymiz. Demak, darsimizga o'tadigan bo'lsak, bugun biz sizlar bilan harflarni o'rganishdan boshlaymiz. Rus tilida 33 ta harf mavjud, ulardan 10 tasi unli, 21 tasi undosh hamda 2 ta belgi mavjud. Demak, unli bilan undosh o'zi nima degani? Rus tiliga qanaqa tarjima qilinadi? Unli bu glasnyye bukvy, unli harflar, a undosh esa согласные буквы hisoblanadi. Endi esa qonun qoidasiga o'tadigan bo'lsak, unli harflar bu talaffuzimizda to'siqqa uchramaydigan harflar hisoblanadi. Bu qanaqa? A, O, U misol uchun. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu harflarni aytayotganimizda hech qanaqa tilimiz to'siqqa uchramayapti, ya'ni bir-biriga tegmayapti. Undosh harflarni talaffuz qilayotganimizda esa M, T, C, P misol uchun. Labimiz labimizga tegishi mumkin, tilimiz tishimizga tegishi mumkin va boshqa misollar bilan keltirib o'tishimiz mumkin. Misol uchun qarang, olma so'zida nechta unli harf bor? O, L, M, A. Qanaqa ajratamiz? Qani o'ylab ko'ringchi. To'g'ri. 2 ta unli, 2 ta undosh harf bor. Qana qilib ajratdik deysizmi? Buni oddigina talaffuzimizda O to'siqqa uchramayapti, L. E'tibor bergan bo'lsangiz, L harfida tilimiz tishimizga tegyapti. M labimiz labimizga tegyapti. A harfida esa umuman to'siqqa uchramayapti. A. Yaxshi. Demak, keyingisi bu so'z turkumlari rus tiliga chasti rechi bo'lib tarjima qilinadi. Chasti rechini mustaqil so'z turkumlaridan birinchisi bu ot so'z turkumi. Ot so'z turkumi rus tiliga существительный bo'lib tarjima qilinadi. U kim nima so'rog'iga javob bo'ladi va narsani bildiradi, shaxs va narsani bildiradi. Demak, otlarda yana nimalar mavjud? Otlarni biz qanaqa qilib ajratamiz so'zlarda? Hamma kim so'rog'iga javob bo'lgan so'zlarni hammasi, demak, bu ot so'z turkumiga kiradi. Kim? Akam, kim? O'qituvchim, kim? Adam. Hamma professiyadagi, ya'ni kasb egalari ham kiradi bu so'zlarga. Undan keyin esa ismlar kim? Natasha, например, kim? Ivan. И так далее. Nima so'rog'iga esa hamma jonsiz narsalarni kirg'isak bo'ladi. Misol uchun stul, stol, parta, dерево, qog'oz, kamera va boshqa so'zlar. Demak, biz sizlar bilan ko'rib chiqdik, ot so'z turkumida ikkita so'roq mavjud. Bu kim hamda nima so'roqlari. Bizada yana ot so'z turkumida jonli, jonsiz kategoriyasi bor. Ya'ni bu qanaqa? Oduševlённый и неодушевлённый.
Bu nima degani? Oduševlenniy bu hamma jonibor narsalar. Kim? GAI, kim? Sotuvchi, misol uchun. Prodavets, строитель, например. Quruvchi. Va boshqa so'zlar, o'qituvchi. Kim nimani joni bo'lsa, hamma-hammasi kim so'rog'iga javob bo'ladi. Ya'ni kto? Mama, Anton, papa, bratik. Hamma kasbga oid so'zlar, ota-ona qarindoshlarimiz hamda ism bilan aytiladigan so'zlarning hammasi kim so'rog'iga javob bo'ladi. Keyingisi bu neodushovlenniy, ya'ni jonsiz otlar hisoblanadi. Bu otlarning joni yo'q, o'zlari mustaqil tarzda harakatlana olmaydigan predmetlar hisoblanadi. Bu nima? Lampochka, например, kamera, vaksina, jarima va boshqa so'zlar hisoblanadi. Demak, keyingisi bu so'z turkumlari hisoblanadi. So'z turkumlarini rus tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, on переводится как части речи. Самостоятельные части речи, мустақил сөз туркумлары. Демак, мустақил сөз туркумларының біріншісі бұ от сөз туркумы қысапланады, ол рус тіліге существительный боп тәрджіма қылынады. Существительный от сөз туркумының саволлары кем нема рус тіліда? Кто? Что? Mana shu ikkita savolni aniqroq ajratib olishimiz uchun bizaga otda kategoriya berilgan. Bu ya'ni bu jonli hamda jonsiz. Jonli nima, jonsiz nima savol tug'iladi sizlarda. Hamma joni bor narsa, o'zini o'zi boshqargan, qimillagan narsa, demak bu jonli. Он переводится на русский язык как одушевленный. А jonsiz bo'ladigan bo'lsa, это как неодушевленный. O'zini o'zi boshqara olmaydi, qimilla olmaydi, samostoyatelno, mustaqil tarzda, demak. Jonliga misol qilib oladigan bo'lsak, bu hamma joni bor jonzotlar rus tilida faqat o'zbek tilida misol uchun hayvonlarga nisbatan nima so'roq ishlatilishi mumkin. Lekin rus tilida chumoli so'ziga ham kim deb so'roq beriladi? Kim deb savol beriladi? Demak, hamma joni bor narsalar, qarindosh urug'larimiz, dada, aka, buvi hammasiga kim so'rog'i beriladi? Ism, hamma ismlarga Антон, Саша, Иван, Наташа, Ваня, хамма-хамма сөзлеге. Кейінгесе есе бұ кәсіп егелары. Мысалы үшін учитель, оқытучы, строитель, құручы, оператор, камераге алучы. Ва башқа сөздер қысапланады. Яна мысал қып етедеген мұзек еті ғайи там, и так далее. Кейінгесе бұ жонсыз предметлерге мысал қылып оладыген болсек, например, радар, жарима, карантин, вакцина, TikTok, Instagram so'zlarini olishingiz mumkin. Bu so'zlarning joni yo'q hamda ular o'zini o'zi boshqara olmaydi. Demak, biz hozir sizlar bilan kim nima so'rog'idagi so'zlarni bilib oldik. Endi esa mana shu so'zlarni bir-biriga bog'lashimiz uchun bizga qo'shimchalar kerak bo'ladi. Bu nima o'zi rus tilida? Qo'shimchalar это переводится как окончание. Окончаниялерні қошымыз үшін есі бізге албатта падежлер керек болады. Падеж. Өзбек тіліге келешік боп тәрджіма қылнады. Өзбек тіліде 6-ті падеж бор. Яғни 6-ті келешік, рус тіліде хам худышнақа. Фақат кені қошымчаларыда разница болышы мүмкін. Кейінгісі демек бұ келешіклер. Келешіклеріні біз хозыр сізлер білен номларыны көріп чықамыз. Келешіклер рус тіліде падежі деп аталады. O'zbek tili bilan solishtirib o'tadigan bo'lsak, birinchi kelishik bu o'zbek tilida bosh kelishik. Bosh kelishik. Buning demak qo'shimchasi yo'q va u kim nima so'rog'iga javob bo'ladi. Он отвечает на вопросы кто что. Кем? Нама. Keling tezroq osonroq tushunishimiz uchun bu yerda biz ikkita misol olamiz. Birinchisi jonli, ikkinchisi esa jonsiz. Jonliga biz brat so'zini oladigan bo'lsak, ya'ni aka. Jonsizga esa stol so'zini olib qolaylik. Lotin tilida yozdim bu yog'ini. Так, demak, ikkinchisi bu qaratqich kelishiga. Qaratqich kelishiga. Келешік сөзіні толық өзмәдім, қысқарттырдым. Демәк, қаратқыш келешіге өзбек тіліде нин қошымчасыны берәді. Енді мәні шу әке сөзіге біз нин қошымчасыны қошымыз керек болады. Әкем нин.
Akamning sumkasi, akamning maktabi. Keyingisi esa stol. Stolning rangi oq. Misol uchun stolning rangi oq, stolning rangi qora yoki kameraning rangi оранжевый, например. Va boshqa so'zlar hisoblanadi. Uchinchisi это у нас с вами, кто вспомнит? Uchinchi padejimiz bu tushum kelishiga. Tushum kelishiga o'zbek tiliga ni qo'shimchasini beradi o'zbek tilida. Demak, akamni sog'indim. Akamni, dadamni, oyimni, stolni ko'tardim, misol uchun. Stolni sotib oldim, stolni ko'tardim va boshqa so'zlarni olishingiz mumkin. Bu joyda biz mana ni qo'shimchasini qo'shayapmiz. Keyingisi bu 4-chi padejimiz, ya'ni 4-chi kelishik bu jo'nalish kelishigi hisoblanadi. Jo'nalish kelishigi. O'zbek tilida jo'nalish kelishigi ga qo'shimchasini beradi. Ga. Qani topingchi, qanaqa bo'ladi endi mana bu aka so'zi? To'g'ri, akamga, stolga. Akamga, stolga. Buni o'rniga xohlagan so'zingizni olib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun oyimga, ruchkaga, kitobga va boshqalari. Asosiysi biz nomlarini bilib olishimiz va ularni qo'llashimizdadir. Keyingisi esa bu o'rin payt. O'rin payt kelishigi. Bu kelishik o'zbek tilida da qo'shimchasini beradi. Akamda mashina bor. Stolda suv turibdi. Yoki bo'lmasam partada, ruchkada, kitobda, akamda, ukamda, xolamda xohlagan so'zingizni qo'yib ishlatishingiz mumkin. Va oxirgisi bu chiqish kelishigi. Chiqish kelishigi bu dan qo'shimchasini beradi o'zbek tilida. Chiqish kelishigi dan. Akamdan. Akamdan pul oldim. Nima uchun? Muzqaymoqqa misol uchun. Так, stoldan. Stoldan biror narsani oldim. Kitobdan oldim. Ko'chadan oldim, magazindan oldim va boshqalar hisoblanadi. Endi esa xuddi shu kelishiklarni tarjimasini men rus tilida sizlarga bu tomonda yozib beraman. Agar siz mana shu o'zbek tilidagisini bilmasangiz, rus tilini tushuna olmay qolishingiz mumkin. Shuning uchun men sizlar bilan bugun o'zbek tilini qonunlarini, ya'ni grammatikasini qaytarishdan boshladim. Значит, здесь у нас первое идёт именительный падеж. Именительный падеж. Он также отвечает на вопросы кто что, яни ким нама сороқларга жооп болади. Ва бунинг хам қўшимчаси йўқ. Тарҷима қилганимизда. Также мы можем здесь перевести слово акя, это будет брат, и стол, он также переводится стол. Икинчи падежимиз рус тилида это родительный падеж. Он отвечает на вопросы кого, чего. Кого, чего сороқларга жавоб беради. Рус тили билан ўзбек тилидаги келишикларнинг фарқи шундаки, ўзбек тилида биз фақатгина биринчи бош келишикда саволни кўришимиз мумкин, яъни ким, нима? Boshqa badjirlarda esa hech qaysida ko'rib turganingizdek savollar yo'q, faqatgina qo'shimchalar mavjud. Rus tilida esa ham savol keladi, ham qo'shimchasi keladi. Hozir buni ko'rib chiqamiz siz bilan solishtirib. Kavo chivo on o'zbek tiliga tarjima qilsangiz mana shu so'zni qo'shib ning qo'shimchasini beradi. Demak, qaratqich bilan bir xil. Brat, brata. Brata. Mana bu a qo'shimchasi qayerdan keldi?
mana shu ning olganimizda tarjimasida ani qo'shsak, akamning. Akamning mashinasi bor. Akamning uyi bor, misol uchun. Следующее это слово стол. Буджонсиз бўлса ҳам, бунга ҳам бир хил қўшимча қўшилади. А. Стала. Окончание здесь будет а. Так, третий падеж это дательный. Кенги падежимиз. Дательный падеж. А у кому чему сўроқларга жавоб бўлади? Кому чему? Узбек тилига таржима қилсак, бунинг қўшимчаси га бўлиб келиб чиқади. Кому акамга, чему столга. Брату столу. Рус тилида эса мана бу у ҳарфи бизга тарҷимада га қўшимчасини беради. Отцу, например, полу, потолку, телефону. Бабушка созлар крады. Дательный падеж. Так, следующий это у нас с вами какой? Правильно, винительный. Винительный падеж. Он отвечает на вопросы кого? Что? Mana shu joyga e'tibor qilishingizni so'rayman. Sразу tushuntirib ketishga qaror qildim. Demak, родительный падеж кого so'roq olingan? Ikkalasi bir xil. Demak, biz jonliga nisbatan bo'lgan so'zlarni qo'shimchasini bir xil qilib qo'shamiz. Винительный падеж o'zbek tiliga tarjima qilganingizda qo'shimchasi n qo'shimchasini beradi. N. Akamni ko'rdim. Akamni sog'indim, misol uchun. Брата А қўшимчаси қўшилди. Кейинги саволга ўтамиз. Бу што сўроғи. Агар сўз жонсиз бўлса, штода қўшимча олмайди, чунки мана именительный падежда ҳам худди шунақа. Ориентири шундан олсанглар бўлади. Што? Стол. И здесь у нас нулевое окончание. Нулевое окончание, яъни пустой анака, пустой квадратик бўлади. Следующий это у нас творительный падеж. Творительный. Он отвечает на вопросы с кем, с чем. С кем? С чем? Узбек тилига таржима қиладиган бўлсак, бу падежимиз билан қўшимчасини беради. Ким билан, нима билан? Акам билан бозорга бордим. Акам билан деб айтмоқчи бўлсак, мана бу с қўшимчасини оламиз, яъни предлогини ва он қўшимчасини қўшамиз. С братом. Вот, смотрите, значит, у нас будет здесь окончание ом с братом. Если мы хотим сказать с ҳарфи билан, да, вот стол билан деб айтмоқчи бўлсак, агар сўз с ҳарфи билан бошланса, мана бу о ҳарфи ортади. Хоҳлаган сўзингизга. Со столом. Со столом мы читаем. Со стульем. Мана бу ем окончаниеси қаттан келганини масалаги дарсларимиз давомида тушунтириб ўтаман. Ва охиргиси бу предложный падеж. Предложный падеж. Он отвечает на вопросы о ком, о чем. Узбек тилига таржима қилсак, бу падежимиз ҳақида маъносини беради. Мисол учун, акам ҳақида, ручка ҳақида, стол ҳақида, компьютер ҳақида, коронавирус ҳақида ва бошқа сўзлар. Значит, о брате. Ҳақида маъносини бермоқчи бўлсак, мана бу е қўшимчасини қўшсак, ўзи ҳақида маъноси келиб чиқади. О стуле. Вот, мана шу е ҳарфини қўшадиган бўлсак, ҳақида маъноси келиб чиқади. Демак, кейингиси ман сизларга мана шу иккита падеж билан келишикларни, яъни янги услубимизда солиштириб кўрсатмоқчиман. Қаранг.
Здесь мы возьмем келишкилар. Узбек тілідегісі. А здесь падежи. Қайсы падежлі бір-бірге топ-па-торы, мост түшады. Біріншісі, это именительный падеж. Келесен бір қыл, это бір-бірген бұсыз. Кім, нема? Именительный падеж тоже кто, что. Демек, бош келешік білен бір қыл шуатты. Бош келешік. Следующие падежи. Какие они еще схожи? Родительный падеж, правильно? Демек, икінші келешігіміз хам бір-бірге совпадает. Родительный падеж, беодеса, қаратқач келешіге. Үшіншісі есі, это дательный падеж. Джуналиш келешіге білен біргелікті түшепті, чүнкі ге қошымдасыны берады. Ва ахыргісі бұл винительный падеж білен түшім келешіге қысапленеді. Бұ ерді бізді аканчанияларымыз ны қошымдасыны берады. Винительный падеж білен түшім келешіге. Здесь окончание нет, нет. Здесь нинь, нинь тоже. Дательный падеж. Гя, гя. И последний это винительный падеж. Нэ, нэ. Васылеги эслап колышке. Нема колды мана шу алтыта падеждан. Букерас булды, йотла васыле осон. Факат кина творительный и предложный. Если мы с вами запомним вот эти два падежа, мам бикитасына, яхшап урген васиман блян бізе уже автоматом блямыз. Чунки узбей тілі да біліп тұрымыз, қана қанма болшын. Факат кина тарджимасын йотла васы болды. Чунарле, анақа услубымыз осан ли тарафы қат... Услубымыз осан тарафы қаттан леке. Так, следующее это значит домашнее задание. Дарсымыз ахырлап қалды. Енді сізлерге уйге вазифа. Қарайын демек, бүгін сізлер білен біз нымаларыны оргендік. Бірінші болып бізі үлі, хамда үндош харфларыны ажыратышыны оргендік. Икіншісі сөз түркімлерден от сөз түркімін оргендік. Қайтарамыз. Бұнем, кенгісі бұл келешіклер, яғни падежі, а потом идет у нас джонли, джонсіз, одушевленный, не одушевленный. Демек, мәне шу 5-ті қонынны үйді яқшылап қайтарамыз. Қойдаларыны йотлаймыз. Кейін есі сізге мана заданияны қылышыңгіз кере болады. Қарайым, бірінші задания. Я здесь написала один. Бұ жойда біз нама қылышымыз керей. Мана шу 4-та созда нешті үнлі қарф, нешті үндош қарф. Санап, комментарияларды қолдырамыз. Кейінгісі ікінші падеж. Бұ жойда біз ікіта задания қыламыз. Икінші нозда. Біріншісі да. Давайте я вот так сделаю. Демек, бірінші қыладыген вазифаңгіз бұй ерді. Джонли, джонсызы, ажыратасыз. Джонли ва джонсызы. Икіншісі са бұл падежлерді түрлесіз. Яны келешіклерді. Келешік падеж. Здесь будет одушевленный и неодушевленный. Вот. На этом пока все. Бүгінгі дарсымыз өзінің қоясы кетті. Хозырчалік сіздер білен қайырлашамыз. Кейінгі дарсларымызды көріш көнші. Каналымызге абуна болин, лайк босин, паста көрсатылген рақамларге мұрожат қылин. Хайр, саламат болин.